Bugün tadbirimizga yuqori kayfiyat baxsh etganingiz uchun minnatdormiz. Albatta, tadbir tashkilotchilari hamda qatnashuvchilar tomonidan ko'plab sa'y-harakatlar, mehnatlar amalga oshirilgan edi. Menimcha bu sa'y-harakatlar, mehnatlar sizlarni aslo befarq qoldirmadi. Mana shu bayram dasturidan tashrif buyurgan har bir insonimiz olam-olam zavqqa to'lib tashrif buyurishda albatta Opa shunga qisam kez ben telefonga. Kechamizga, mana shu bayram kechasiga yakun yasar ekamiz, aytsar yana bir narsani alohida ta'kidlab o'tgan bo'lardik. Bugungi mana shu tantanavor bayramimiz barchangizga muborakbod bo'lsin. Mustaqilligimizning 31 yilligi albatta qutlug' bo'lsin deb qolamiz. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Azizlar, sizlarga bayram sovg'asi va'da qilganimiz bor edi. Marhamat. Ama tayyor bo'lsa, barcha ishtirokchilarga taklif etamiz. Yaqinlaringizni ehtiyot qiling.